2016-2021 yillarda Toshkentda 206 milliard 800 million so'm evaziga 1200 dan ortiq lift yangi va zamonaviysiga almashtirildi. 2022 yilda 130 milliard 200 million so'm hisobiga yana 548 ta liftni almashtirish ko'zda tutilgan. Barchasi siz u biz, ya'ni aholi qulayligi uchun. Biroq ko'rib turganingizdek, odamlar o'zlari o'z qo'llari bilan ushbu qulaylikka zarar yetkazib, davlat byudjetidan ajratilgan mablag'lar hisobiga sotib olingan mulkka bepisand munosabatda bo'lmoqda. Shu o'rinda bitta lift qurilmalarining narxiga e'tiboringizni qaratsak, devor panellari 4 million 200 ming so'm, kabina ichidagi tugmali panel 3 million so'm, liftning eshik mexanizmi esa 3 million 600 ming so'm. Bu qurilmalarning bir qismi xolos. Ta'kidlash joizki, har bir yangi liftda kuzatuv kamerasi mavjud. U orqali har bir qoidabuzarning shaxsi aniqlanadi. Unga nisbatan tezkor ravishda tegishli choralar ko'riladi. Har bir qoidabuzarga nisbatan jarima qo'llanadi. Xususan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 13-moddasiga muvofiq tasvirda qayd etilganlar ma'muriy huquqbuzarlik sodir qilish vaqtida 16 yoshga kirgan shaxslar bo'lib, ularga jarima qo'llanadi. Bolalar tomonidan zarar yetkazilgan bo'lsa, jarima majburiy tartibda ota-onasining zimmasiga yuklatiladi. Shu o'rinda aniqlik kiritamiz. Ma'muriy jarimaning asosiy summasidan tashqari, ushbu qoidabuzarlikka yo'l qo'ygan shaxs liftning u yoki bu qismiga yetkazilgan zararni ham to'liq qoplashi kerak. Ya'ni tugmali panelni buzganligi uchun 3 million so'm va ma'muriy jarimani, kabina eshigini buzganligi uchun 1 million 400 ming so'm va ma'muriy jarimani, tashqi chaqiruv tugma paneli uchun 960 ming so'm va ma'muriy jarimani to'lashi kerak bo'ladi. Qonunga zid ish tutganlarning hech biri jazosiz qolmaydi. Yaqinlaringiz bilan gaplashib, quyidagilarni eslatib qo'yishingizni qat'iy tavsiya qilamiz. Yo'laklardagi liftlar faqat yo'lovchilarni tashishga mo'ljallangan. Xavfli o'yin va buzg'unchilik uchun emas. Aks holda bir kun kelib buning oxiri voy bo'lishi mumkin. Kattalar yoki bolalardan biri liftda o'yin qilayotgan vaqtda unga yetkazilgan zarar tufayli lift ishlamay qolishi ehtimoldan xoli emas. Yana bir bora eslatib o'tamiz. Liftlardagi kuzatuv kameralaridan olingan tasvirlar shahar hokimligining alohida nazoratiga olingan.